Men nitrama çarbuş lilla Hozirgina biz loyqa suv ichdik. Yo shu suvdan ichasan, yoki chanqoqdan o'lasan. Marokashlik migrant Anvar al-Hafidiy Yevropaga yetib olmoqchi. Anvar kemada, velosipedda va hatto yuk mashinasining tagida yo'l bosgan. Birodarlar, yuk mashinasi kelyapti. O'ylaymanki, unga harbiylar mingan. Uchib ketsa tashqariga chiqaman. Anvarning YouTube'da kanali bor. Obunachilarining soni 2 milliondan oshadi. Agar u yashirincha Yevropaga yetib olmoqchi bo'lsa, nega har bir qadamini YouTube'da ko'rsatib boryapti? Mening maqsadim odamlarga bunday safar realligini ko'rsatish. Chunki boshqa YouTubechilar qiyinchiliklarni ko'rsatishmaydi. Ko'plab marokashliklar YouTube'da blog yuritishadi. Shulardan biri Said Boazri. U 3 oy deganda Italiyaga yetib olgan. Bugun bu kishilar mening oldimga kelib, mening vlogim haqida so'rashdi. Menga shu paytgacha hech kim bermagan savollarni berishdi. Said aytishicha, boshidanoq o'zining safarining bexatar bo'lishiga harakat qilgan. U 2 oy Gretsiya qamog'ida saqlanganidan keyin blog yuritishni boshlagan. Oilam bilan bog'lana olmadim. Ular mendan xavotirda edilar. Qamoqdan chiqib, kanal ochib, qarindoshlarimni safarim bexatar deb ishontirmoqchi bo'ldim. Ammo Said bu narsa boshqalarni ham yo'lga otlashini tan oladi. Ha, videolarimni ko'rib boshqalar ham mamlakatidan chiqishga harakat qiladi. Bu narsa mening xayolimga kelmagan ekan. Saidga o'xshab Anvar ham Italiyaga yetib olmoqchi. Ammo Xorvatiya politsiyasi uning yo'liga to'siq bo'lmoqda. Birodarlar, men nima ham deya olaman? Yetar, boshqa kuch qolmadi. U Germaniyaga yo'l oldi, lekin uni yana Serbiyaga qaytarishdi. Assalomu alaykum. Hammaga salom. Mening Instagram kanalimga xush kelibsiz. Xorvatiya migrantlarga juda ham yomon muomala qiladi. Xorvatiyaga bormaslikka harakat qilinglar. Anvar o'zining safari qiyin bo'lganini, o'zidan o'rnak olmaslik kerakligini aytadi. Yoshi 15 yoki 16larga bo'lganlarga mening maslahatim: bu yo'lga chiqmanglar. Juda ham og'ir. Men o'ylagandek emas ekan. O'sha tun Anvar yana bir marta Yevropa Ittifoqi hududidan chiqdi. Uni Pragada ushlashdi va 6 oy qamashdi. Ozodlikka qo'yib yuborishganidan keyin Anvar yana safarini davom ettiryapti.